Bu kichik qurilma elektr energiyasidan foydalanish usulini o'zgartirishga yordam beradi. Bu elektr sarfini aniq o'lchaydigan va ko'rsatadigan aqlli hisoblagich. Intellektual o'lchov tizimi kommunal tashkilotlarga mijozlarga yaxshiroq xizmat ko'rsatishga yordam beradi. Uning afzalliklari esa O'zbekistonda yaqqol ko'rinib turibdi. 35 million aholiga ega O'zbekiston deyarli butunlay elektrlashtirilgan. Ammo ko'p vaqt davomida elektr energiyasi iste'moli uzoq 1960-yillarda o'rnatilgan elektr mexanik hisoblagichlar bilan o'lchanar edi. Bu hisoblagichlar ishonchsiz va ularning buzilishi juda oson edi. Kommunal xizmatlar xodimlari hisoblagichlarni o'qish uchun har bir uyga tashrif buyurishlari kerak edi va ko'pincha ularning hisoblari noto'g'ri bo'lar edi. OTB ko'magida O'zbekistonning 3 viloyatida 1.4 million dona aqlli hisoblagichlar o'rnatildi. Shuningdek, O'zbekiston poytaxti Toshkentda elektr energiyasini hisobga olishni avtomatlashtirish markazi qurildi. OTB loyihasi muvaffaqiyatli amalga oshirilgandan so'ng, hukumat qolgan hududlardagi barcha uy xo'jaliklari va past kuchlanishli iste'molchilarni aqlli hisoblagichlarga ulamoqda. Bu data centerlar va aqlli shochklarni o'rnatib bo'lingandan keyin afzallik tomonlari O'zbekistonda oydin bo'lib ko'rindi. Aniq hisob-kitob tizimi joriy etildi. Billing tizimida shunday bir jarayon borki, agar onlayn rejimda to'laydigan bo'lsa, bu hisob-kitoblari 10 sekund, 15 sekundlar jarayonida amalga oshiriladi. Va hozirgi kunda debitorlik kerak bo'lsa qarzlarimizdan biz ozod bo'ldik. Xo'sh, u qanday ishlaydi? Aqlli hisoblagichlar energiya sarfini aniq o'lchaydi. Va real vaqt tizimida kommunal tashkilot va iste'molchilarga ma'lumot beradi. Hisobni chiqarish avtomatlashtirilgan va iste'molchilar elektr energiyasi uchun oldindan to'laydilar. Iste'molchilar energiya sarfini aqlli hisoblagich displeyida ko'rishlari mumkin. Bu ularni byudjetni to'g'ri rejalashtirishga undaydi. Biz oldindan to'laymiz. Shuning uchun har oy elektr energiyasi uchun belgilangan byudjetga egamiz. Agar biz oldindan to'lagan elektr energiya hajmi tugasa, bizga SMS xabar keladi. Shu tufayli biz elektr energiyasidan to'g'ri foydalanishni boshladik. Biz energiya tejaydigan anjomlardan foydalanamiz va ishlatilmagan payti ularni o'chirib qo'yamiz. Aqlli hisoblagichlarni o'rnatgandan so'ng eski hisoblagichlarni o'qigan 6,5 mingdan ortiq xodimlar endi xizmat ko'rsatish sifatini yaxshilaydigan boshqa vazifalarni bajarishmoqda. Endilikda elektr energiyasi to'g'ri hisoblanmoqda. Kommunal tashkilotning tijorat yo'qotishlari sezilarli darajada kamaytirilmoqda va ularning moliyaviy holati yaxshilanmoqda. Shuningdek, tashkilotga elektr energiyani uzatish va tarqatish yo'qotishlarini yanada kamaytirishga sarmoya kiritishda yordam bermoqda. Bu elektr energiyasini tejashga yordam beradi. O'z o'rnida bu elektr energiyasini ishlab chiqarish uchun asosan qazib olinadigan yoqilg'iga tayanadigan O'zbekiston uchun uglerod chiqindilarining kamayib borishini anglatadi. Improving the efficiency of Uzbekistan's electricity system is crucial for helping the country meet its carbon commitments under the Paris Agreement. We're delighted to support the widespread use of these modern accurate and theft-proof meters that help promote electricity saving. OTB ko'magida shuningdek, Tojikistonning 7 shahrida 370 ming dona smart hisoblagich o'rnatilmoqda. Bu esa hududning energetika sohasini yaxshilash va energiya samaradorligini oshirishga yordam beradi.